29 fevral kuni taxminan soat 6:41'da Toshkent shahar Mirzo Ulug'bek tumani Yangi O'zbekiston va Jasorat ko'chalari kesishgan chorrahada 1987-yilda tug'ilgan haydovchi boshqaruvidagi Tosh shahar transxizmat aksidorlik jamiyatiga tegishli avtobus bilan 2005-yilda tug'ilgan boshqa bir haydovchi boshqaruvidagi Tracker 2 rusumli avtomashinalar o'rtasida to'qnashuv sodir bo'lgan. Yo'l transport hodisasi natijasida Tracker 2 rusumli avtomashina haydovchisi Toshkent tibbiyot akademiyasining jonlantirish bo'limiga olib borilganida yo'l transport hodisasi natijasida olgan tan jarohatlari oqibatida vafot etgan. Uning yaqinlariga hamdardlik bildiramiz. Hodisa sodir bo'lgan joyiga poytaxt ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi mas'ullari va tergovchi rahbarligidagi tezkor tergov guruhi chiqishib, sodir bo'lgan yo'l transport hodisasini tegishli tartibda rasmiylashtirishgan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Hozirda jinoyat ishi bo'yicha tergov harakatlari olib borilmoqda.